Halol, Xudodan qo'rqadigan bir yigit ekan. Xo'p debdi-da, haligini 5 dirham pulini olibdi. Tijorat bilan safarga chiqib, tijorat qilibdi. Insonlardan olgan sherikchilik pullariga ular so'ragan narsalarni olibdi. Qarasa, kissasida hali yigiti 5 dirham puli qolgan endi. Shu bilan yo'lda ketayotsa, bir semiz kaklikni ushlab turgan bir odam sotaman deb turgan ekan. Keyin endi shu quruq bo'lmasin, shunga shu kaklikni olib borib beraman. Tijorat bo'lmadi endi deb 5 dirhamga haligi kaklikni sotib olibdi. Kaklik nihoyatda semiz ekan. Ko'p don yegandan don yetkazib bera olmayapman deb egasi sotayotgan ekan. Haligi kaklikni olib o'sha qishloqdan chiqib boshqa qishloqqa kirsa, odamlar jamlanib turgan ekan. Qarasa, tijoratchining qo'lida kaklik bor. Shartta borib ushlashibdi-da, aytishibdiki, shu kakligingni sotasanmi debdi. Nima qilasizlar bu kaklikni desa, bizda nihoyatda sichqon ko'payib ketdi. Biz hatto shu kakligingni og'irligicha tillo berishga rozimiz. O'zimizga ham, dunyomizga ham, ekinlarimizga ham zarar beryapti. Zora shularni ko'rsa-yu, sichqonlar kamaysa, yo'q bo'lsa, desa, haligi inson o'ylab qopti. Xo'p, nima berasizlar evaziga? Qancha chiqsa shuncha tillo beramiz. Bizda tillo ko'p. Kaklikni qo'yib, vaznicha tillo berishdi. Endi u tijoratga pulini ko'paytirib kelaman degan u. Keyin kepti o'z yurtiga, kelsa hammasiga berib, qarasa haligi faqir yigit kutib turibdi. Ke debdi-da, quchoqlab bag'riga bosib, san haqiqatda halol pok inson ekansan. Alloh taolo seni 5 dirhamingni 5 kilo tillaga almashtirdi. Qanday qilib? Sen uchun bir kaklik oldim. Yo'ldan chiqib kakligingni 5 kilo tillaga almashtirishdi. Mana bu seni haqqingni 5 kilo tilla bergan ekan. Qarang, azizlar, halollik, kasbda halollik, haromdan uzoq bo'lishlik tijoratimizga baraka bersa beradiki, ziyon bermaydi. Yo moddiy oshishi mumkin, yoki ma'naviy oshishi mumkin.